Ulug' va shonli sana. O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 33 yilligi Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida ham munosib nishonlandi. Bir bo'lsak yagona xalqmiz, birlashsak vatanmiz shiori ostida o'tkazilgan tantanali marosimda ichki ishlar organlari faxriylari, xizmat vaqtida halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolari, jamoatchilik vakillari hamda o'zining fidokorona xizmati bilan tinchlik va osoyishtalikni ta'minlab kelayotgan bosh boshqarma shaxsiy tarkibi ishtirok etdi. Tadbirni ochib bergan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i yig'ilganlarga bayram tabrigini o'qib eshittirdi. Ichki ishlar organlarining har bir xodim zimmasidagi mas'uliyatni chuqur anglab yetgan holda yurt osoyishtaligini asrash va jamoat xavfsizligini ta'minlash yo'lida fidoyilik va sadoqat bilan xizmat qiladi. Fursatdan foydalanib barchangizga sihat salomatlik, uzoq umr, baxt, saodat, mas'uliyatli va sharafli xizmat faoliyatingizda ulkan muvaffaqiyatlar tilayman. Ma'lumki, joriy yil Mustaqillik bayrami arafasida ichki ishlar idoralari xodimlarining bir guruhi davlatimiz rahbarining yuksak mukofotlari bilan taqdirlangan edi. Marosimda xalqimiz osoyishtaligini saqlash, qonun ustuvorligi va tinchlikni ta'minlash, jamoat tartibini mustahkamlash borasidagi sharafli burchini bajarish chog'ida mardlik, jasorat va fidoilik ko'rsatgan bir guruh ichki ishlar organlari xodimlariga mukofotlar tantanali ravishda topshirildi. Mustaqilligimizning 33 yilligi munosabati bilan benuqson xizmatlari ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Ichki ishlar tizimidagi faoliyatimizni, kamtarona xizmatlarimizni muhtaram prezidentimiz tomonidan yuritilayotgan siyosatni oldin-oraligi, ichki ishlar vazirligi rahbariyatining ishonchi bizga bildirilgan yuksak mukofot deb bilaman. Kelgusida xizmatim davomida barcha berilgan topshiriqlar, ko'rsatmalar vijdonan va sidqidildan o'z vaqtida sifatli bajarilishiga va'da beraman. Shuningdek, marosimda ayni kunda ichki ishlar organlarida o'zining samarali xizmati bilan alohida namuna ko'rsatayotgan xodimlar vazirlik idoraviy ko'krak nishonlari va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi. Mustaqilligimizni 33 yilligi munosabati bilan bayram tadbirida Ichki ishlar vaziri tomonidan faxriy yorliq bilan mukofotlandim. Hozirgi kunda xotin-qizlar yo'nalishi bo'yicha xizmatimni olib boryapman. Bu mukofot menga kuch-g'ayrat bag'ishlaydi. Bundan keyin ham O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilishga tayyorman. Tantanali marosimdan so'ng bayram tadbirining badiiy qismi boshlandi. Unda tinchligimiz posbonlari tomonidan teatrlashtirilgan badiiy sahna namoyishlari taqdim etilib, yig'ilganlarning olqishlariga sazovor bo'ldi. Vatan, do'stlik, mehr-oqibatni tarannum etuvchi qo'shiqlar barchaga manzur bo'ldi.